Charchamayapsizmi? Sog'lik yaxshi? Yaxshi yuribsizmi? Baraka bo'ldimi, aka? Yo, qaytyapti? Qo'yaveramizmi? Bu легендарный ni. Так, пробег i qanaqa ekan, aka? Пробег ham zo'r ekan, a? Uzun. Motor, пробег bir xil, zavod. Oh, haqiqatdan состояние si вообще gul turibdi. Top toza, hammasi zavod. Сиденья lari ham Hammasi o'zinikidami yo tiktirilganmi, aka, bu? Hamma narsa zavod. Bitta ham переделка si yo'q mashina. Yili 93, 94. Ikki. 92. Bu nechi motor? Bu 3 litr gibrid motor hisoblanadi. Ha. Bristol. Bristol. Ha. Eskichasi. Eskichasi. Ha, kichkinaroq ekanda, agar 5 beshtalik bo'lsa, вообще 5 litrlicha. Aka, pulichi? Uka, 17 ming mo'ljal bilan chiqqanman. Ha. Mashinaga 14 ming qilishdi, bermadim. Bermamiz. Mashina o'zizniki. Tirikchilik emas. 15 ming yog' savdosi bormi? Tirikchilik emas deganda yolg'on bo'lib qolmasin. Ha. Minishga olganman. Minishga olgansiz. O'zim mashina olib sotaman lekin. Ha. 3 ming yurdim, расход i katta. 20-25 litr shahar ichida benzin ichadi. Agar mana qiziqqan odam bo'lsa, gaplashaveramiz. Gaplashaverasiz. Bo'ldi, nomeringizni ayting. 93lik. 93lik. 371. 371. 19 22. 19 22. Xuddi shu. Yaxshiligi sotib oling. Rahmat.